Bu kişini birinci bor körgenimde Umarul Muhtar'ını kördüm deb o'ylagandi. Hoji Jamil Amir Amerika'ya yaşligida kelgan. Hayoti davomida harom ish qilmagan. Kecha koronavirusdan vafot etdi. Ungacha u 70 yil davomida Qur'oni Karimni har 3 kunda xatm qilgan. Ya'ni to'liq o'qigan. Shu sabab Qur'on uning do'sti edi deyishardi. Alloh boylardan qildi. Uni kambag'al va muhtojlar bilan baham ko'rdi. 40 yil mobaynida hamma farzlariga qo'shib otasi uchun namoz o'qidi. Har kuni 20 rakat duho namozi o'qidi. Har dushanba va payshanba kunlari qoim va soim bo'ldi. Yuzi nurdan porlardi. Bu nurni sog'lomligidan deyishardi. Aslida u qilgan yaxshiliklarining nuri ekanini bilishmasdi. Allohu alam. Alloh sizni rahmat qilsin. Ruhingizni farishtalar qabul qilib olishsin va Alloh illiyinlarga ketasin. Qolganlarimizni siz o'zib ketgan yaxshilik musobaqalarida peshqadamlardan qilsin. Allohumma amin. Doktor Kifoh Abul Hunut. Allohu alam.